Ikkisini birdan salmerodondan qo'shib beramiz. Bahosi motoblok Ebimah eng zo'ri keldi bu. 170lik bo'ladi, 1050 bo'ladi. Eng sifati zo'ri bo'ladi. Bu 963lar bilan tenglashadi bu. Yana yaxshi yeri markori xilisi bu, markorli. Surib yurgan vaqtda odam u yondan bu yana siltalaklamaydi. Frezeri 1, 2, 3, 4 qatorli bo'ladi. Surgan vaqtida shunday yerni suradi, cho'nqirligi 40 santiga deyin suradi. Garantiyasi 1 yil. Yana bir tortgandan yanadi. LD 2 скорость, Keniya 1 скорость. Balondan qarang, katta balondan kelgan. Balonlar ham katta. Eng zo'r yerini aytaymi? Подарка sini birdan salmerodondan qo'shib beramiz. Bahosi 3 million 500 ming so'm sotilib turibdi Toshkentning o'zida. Прямо Xitoyning o'zidan oldirdik buni. Таможня da bu mashina перчатка ketdik. Bahosini 2 million 800 ming so'mdan qo'yib beramiz. Ichida 310 dana bor. Bu aksiya faqat bir oy davom etadi. Kimga qiziqarli bo'ladigan bo'lsa, aloqa ko'rasiz. Ya'ni orqasida turgani yo'q, seli bir фура shundan. 10 dana, 5 danani chiqaradigan bola emasman. Bilasizlar, burundan ham ko'rib ketirsizlar. Полный kelgandan keyin sizlarni chiqaraman. Eng yomon yeri kelganingizdan keyin bu narsa qolmadi deb turib arzon narsani ko'rsatamiz. Uni internetda ko'rgan bo'lsangiz, shu narsani olasiz. Uni yaxshilab ko'rish maqsadida yana Ebimah deb hamma yerine yozib qo'yibdi o'zini. Yana Ebimah, hammasi Ebimah. Yana yaxshi yeri ключ larini qarang, o'zida chiqadigan ключ lari original bo'ladi. Yana o'zina kerak ключ larni zavod solib berib beradi. Ya'ni original ключ. Shunda yashik deb olasiz. Yashikning ichida o'zini ключ lari hamma vaji chiqadi. Baloni katta qilisi bir dana salmerodoni bilan chiqadi. Garantiyasi 1 yil, odamni siltalaklamaydi. Bir tortgandan yanadi, LD 2 скорость, Keniya 1 скорость bo'ladi. Hozir yoqib tekshirib beraman sizlarga. Gapning qisqasi, yosh katta odam bo'ladimi, yosh bola bo'ladimi, ko'pchilik ayol xotinlar ham haydab yuribdi buni. Odam siltalaklab tashlamaydi, katta deydi, endi ishkilab urib tashlamaydi. Kimga qiziqarli bo'lsa aloqa ochib ko'rasiz. Bizani manzilimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi 4 yo'l tuman Ulug'bog' Porot bozorining oldida joylashgan. Hozir sizlarga полный tushuntirib beraman nedan kelishlaringizni. Shu mashinalarda доставка ketadi. Bu berini yuklari, ya'ni yuklatib qo'yibdilar, yashikda yana ketib turibdi. Shu mashinalar hammasi durganlari, shu mashinalar ham hammasi uyga kelib turibdilar motoblokka. Yana motobloklar shunday bozorning oldidan do'konga chiqarib qo'yibmiz, hamma turidan bor. Hamma turidan bor. Kelaverasizlar. Bu yon tarafdan keladigan bo'lsanglar, Xazaris tarafdan kelasizlar, Buxoro, Navoiy taraflar полный 4 kunning ichiga kiradida, svetofordan qarab keladi. Svetofordan kelsa, yana bu Kolsoydan o'tgandan keyin Doshbozor bor, Doshbozordan o'tgandan keyin birinchi svetoforda bozorning oldida birinchi svetofor bo'ladi. O'sha yerda bizning do'konimiz joylashgan. Chap tarafingizda bo'ladi kelishingizda. Bu yon taraf, так, Nukus taraflar, Xalqobod, Kegeyli, Xorazm taraflar bo'ladigan bo'lsa, Beruniy ustidan kelasiz, Beruniydan kelaverasiz, Beruniydan kelgandan keyin 4 kilo kirasiz. 4 kilo kirgandan keyin hech yerga burilmaysiz. To'g'ri kelaverasiz, to'g'ri kelgandan keyin o'zi bozor chiqadi oldingizda. Bozordan 2 svetofor o'tgandan keyin stop o'sha yerda. Mabodo kartaga kirib ferma 4 yil deb yozsangiz ham chiqadi, ferma 4 yil. Mabodo kelolmayman deydigan bo'lsangiz, telefon nomeri qo'yib qo'yamiz ekranda. Ya ko'ligingiz bo'lmasa, ya boshqa bo'ladigan bo'lsa, telefon urasiz. Бесплатно yuborib beramiz 2 million 800 ming ichida. Bir dana salmerodon ichida ketadi, xudo xolasa. Kelib kelsangiz, kelib keting, bo'lmasa доставка ketib beramiz. Доставка бесплатный, tezlashamiz. Ham yaxshi zo'r sotilib turibdi, lekin Ebimah eng nomer 1 bo'ladi, xudo xolasa. Sizlarga toza yangilik ko'rsatishdan xudo xolasa charchamaymiz. Eng zo'rlarni sizlar uchun ilinamiz, xudo xolasa. 310 dana kelgan, tezlashamiz.